sizga savollarim bor. Qanday javob berar ekansiz? Boylik yoki uzun jingalak sochlar? Albatta uzun jingalak sochlar. Boylik yoki o'sha bir dona banan? O'sha paytdagi bir dona banan o'sha menga baxt olib keldi. Boylik olib keldi desa ham bo'ladi. Boylik yoki o'sha baxtli kunlar o'tgan kichkinagina uy. Kichkinagina baxtli uyimni tanlayman. Boylik yoki sahnadagi raqs. Albatta sahnani tanlayman. Boylik yoki 18 yoshli mashhura. Albatta 18 yoshli mashhura. Nimaga? Hamma joyda boylik, boylik. Shunaqa. Boylik yoki turmush o'rtog'ingizning yoshligi. Albatta. Turmush o'rtog'imni yaxshi ko'raman, sevaman va ularni har doim tanlayman. Boylik yoki romantik sayohat. Boylik bo'lsa sayohat ham bo'ladi. Tanlaganimda romantik sayohatni tanladim. Boylik yoki yulduzlik. Yoki mashhurlik. Mashhurlik bo'lish ham oson emas ekan. Mashhur bo'lish. Men hech qachon boylikni tanlamagan bo'lardim, lekin. Mayli, mashhur bo'lay, o'sha mashhurlik boylik olib keladi.